uyga olib kel qaya. Bugun barcha qoidalarni buzamiz. İltimos, bu yoqqa keling. Sizga bir narsa ko'rsataman. İltimos. İki. Saat iki. Anadolu poyezdi. 1971 yıl 8 sentyabr. Bu sananın alohida ahamiyati bormi? Albatta bor. Hayotingizda juda ham o'zgartirishni istaydigan lahza hech bo'lmaganmi? Bo'lgan. O'sha lahzani ortga qaytarish uchun jon kuydirmadingizmi? Hali ham jon kuydiryapman. Shuning uchun bu yerdaman. Yana gaplashamiz. Men endi ruxsatingiz bilan o'sha lahzani o'zgartirgani ketyapman. Nihoyat. Menga omad tiling. Xush kelibsiz Ramiz og'a. 30 yildan beri kibrik qoqmay sizni kutdim. So'nggi so'zni yana o'zingiz ayting. Ko'zimga tik qarang yo'g'a. Qani menga ayting. Vaqt keldimi? Bu emas qaya. Boshqa odamni olib kelibsan. Bunisi ortiqcha. Bilib qo'y, bundan keyin o'q meni qo'limda. Sen qochasan, men qo'layman. Meni har kuni kut. Qayerdan kelganimni ko'rmaysan ham. Bundan keyin o'lja sensan. Ol. Qotilini. Temmuz. Ha. Bu esa qolgani. Kesdi. Ko'rsatkich barmog'imni kesib tashladi. Bu esa xoining. Kuchingdan foydalanding, yengilding. Fursatdan foydalanding, yengilding. Xiyonatdan foydalanding, yengilding. Azal bayraktar, Ramiz sizni yaxshi tarbiyalabdi. O'zi qayerda? Bundan buyon tog'a bilan o'rtangizda doim men borman. Lekin unda qiziq bo'lmaydi. Tog'adan sizga so'nggi dars shu bo'ladi. Nima ekan u?
Ali. Ali, u Umer ekan. Ezel Umer ekan. Qayerdan bilasan? Senga aytdimmi? Endi nima bo'ladi, Ali aka, ha? Umer tirik ekan, og'ayni, endi bizga nima bo'ladi, ha? Bahorni. Bahorni o'limida qo'ling bormi? To'g'risini aytdingiz. Qo'ling bormi? Yo'q. Yo'q, qasam ichaman. Chin so'zim yo'q, Ali. Xayolingga ham keltirma. Axir bu aqlga sig'adimi, Ali aka? Axir u Bahor. Bahor menga tomosha qildirdi. O'sha ablah menga buni ko'rsatdi. Hech narsa qila olmadim. Yoningizga borgim keldi. Iltimos, ishon. Sizlar endi birlashdingiz, to'g'rimi? Sen yana Umer bilan birgasan. Seni kechirdi, to'g'rimi? Ishonni ham kechiradi, qarab tur. Faqat men qolamanmi? Ali. Ali aka. Menga nima bo'ladi, Ali aka? Sen oxir oqibat jazoingni olasan. Nega bunga rozi bo'lar ekanman? Chunki shu yerdaman. Bugun hammasi tugaydi deb o'ylagandingiz. Shuning uchun eng muhim qoidani buzdingiz. Hech narsa sizga kelib taqalmasdi. Hech narsa sizga olib bormasdi. Lekin bugun uyingizning eshiklari ochildi. Bugun daxlsizlikka putur yetdi, Kenan Bey. Aqlli ekansiz. Yutishingizga ishonib qolgan paytingiz aslida himoyasiz qolgan bo'lasiz. Buni ham sizga Ramiz o'rgatdimi? O'zim o'rgandim. Politsiyaga qo'ng'iroq qildim, kelishyapti. Rozimisiz? Men haqliman, Ezel. Haqdor tomon menman, u emas. Menga ishonmayapsiz, lekin bir kuni tushunasiz. Men haqliman. Bilaman. Oxirgi dars shu, siz ham. Qasos olaman deb kimlarga ziyon yetkazyapmiz? Nimalar qilyapmiz? Kimlar bilan yoqalashyapmiz? Qayerda turibmiz? Shu yerda. Bizmi? Biz. Sen aytganing uchun hech narsa qilmadim, Umer. Sen aytganing uchun. Axir u Bahorni qotili, uka. O'zim o'lsam mayli, lekin ichkariga kirib shu ishni bitiray. Ali, gapir ukam. Meni boshqa Umer demang. Sizlar bilan chala qolgan ishimiz bor. Shuni bitiramiz. Ishon. Unga ham navbat keladi. Yaxshi. Endi ko'rgani kelib turinglar. Ora sira. Ali, menga hamma yangiliklarni yetkazib turasan, ha? Sen esa xatolarimni to'g'rilaysan. Eski kunlardagidek. Balki boshidan boshlarmiz, ha? Bo'lmaydimi, iloji yo'qmi?
iloji bor. Buni uddalaymiz. Nima bo'lyapti? Kamil Chalijani o'ldirgan odam Bahor Tejjani ham o'ldirdi. Kandirali Rejepni ham shu o'ldirgan.